Olib beraman, qaytarib beraman. Iltimos, bu Sen nimaga narsaga qizg'anasan bu mandan? Beraman, hali qaytarib ber. Hey, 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 nima bo'lyapti? Endi sotilgan mana shu kelinni taqinchoqlari qoluvdi. Qaytarib ber qo'liga. Siz nimani ham bilardingiz-da. Hali yutsam bundan zo'r qilib yuboraman uylarni. Uyni ham sot, boshini ham sot, ko'chada qol. Mashina o'zimniki emas, ijarada. Bo'lmasa uni ham sotardim. Yutsam zo'r Qaytarib ber. uni. Qanaqa o'yinda bu o'yin oxiri voy. Bu hammasi yolg'onga, g'irromga qurilgan kim yutgan? Ko'rmaysan. Bola. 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 O'z yaqinlariga ozor berish badbaxtlikdir.